So'x tumani Qirg'izistondagi O'zbekistonga qarashli anklav hudud. So'x tumani Farg'ona vodiysining janubiy qismida tog'li va go'zal tabiat bag'rida joylashgan. Hudud asosan So'x daryosi vodiysi bo'ylab shakllangan. Daryo va tog'lar bu yerning hayoti, qishloq xo'jaligi va qadimiy yashash madaniyatida muhim rol o'ynagan. So'x nomining kelib chiqishi haqida tarixchilar va tilshunoslar orasida turli fikrlar mavjud. Ayrim manbalarda bu nom qadimiy eroniy tillar bilan bog'lanadi, chunki bu hududda qadimdan turli xalqlar, jumladan eroniy tillarda so'zlashuvchi aholi yashagan. Keyinchalik Sovet davrida esa Markaziy Osiyoda chegaralar qayta belgilandi. Aynan shu davrda bugungi kunda murakkab ko'rinadigan hududiy bo'linishlar shakllana boshladi. To'y marosimlari, milliy taomlar, xalq og'zaki ijodi va mahalliy sheva bu hududning rang-barang tarixini aks ettiradi. Aholisi asosan tojiklar, shuningdek o'zbek va qirg'iz millati vakillari ham istiqomat qiladi. So'x havzasida joylashgan Selungur g'oridan paleolit davriga mansub ashyolar topilgan. Zahiriddin Muhammad Bobur Hindiston sari yurishidan avval bir yil So'xda turganligi to'g'risida ma'lumotlar Boburnoma asarida ham keltirilgan. Tuproqlari bo'z tuproq va o'tloqi tuproqlardan iborat. Yovvoyi hayvonlardan tulki, bo'ri, quyon, tog' echkisi, parrandalardan kaklik, bedana, zaqcha va boshqa ko'plab turlar uchraydi. Daryo va ko'llarda turli xildagi baliqlar bor. Tog' sharoitida na'matak, ravoch, kiyikot, zira, yalpiz, shuvoq va shunga o'xshash dorivor o'simliklar o'sadi. So'x tarixi bizga shuni ko'rsatadiki, hududning qadri uning faqat siyosiy chegaralarida emas, balki unda yashagan xalqlarning xotirasi, mehnati va madaniyatida namoyon bo'ladi.